Iltimos qilyapman, topib beringlar desam, yo'q, zavodida ham chiqmayapti siznikidan, чашка si katta, aylanasi kichkinasidan chiqmayapti deyishyapti. Manga размер i to'g'ri kelganda o'zim olardim, qizlar. To'g'risi, manga размер lari kelmaydida. Nima desanglar, чашка si katta, aylanam kichkina, qizlar. Mana, o'rtoqlar, bugun man sizlarga ayollarga eng go'zal bo'lib yuradigan kiyim kechaklar do'konini, hamma qizlar biladigan joyi ko'rsataman. Aytgancha, Chilonzordagi filial, ha, beparasat, Chilonzordagi filial yopilib ketgan. Keling, do'stlar, do'konga kirganinglarda bu yoqni eng ustun tarafi hamma ich kiyimlardan eng zo'ri: колготки, носки, трусики lardan tortib, mana, детский носки largacha, qalin носки lar deysizlarmi, hamma narsagacha bor. Man sizlarga sekin sekin ko'rsataman. Kirganinglarda, mana, bu tomonda топик lar, ko'kragi kichkina qizchalarimiz uchun. Mana, топик lar, спортивный, bemalol sportga ham, zalga ham kiysanglar.